endigi o'rganadigan bo'limimiz trigonometriya bu yerda dastlab burchakning radian o'lchovini o'rganib chiqamiz bu yerda biz quyidagi savollarni o'rganamiz birinchi savol burchakning gradus o'lchovi albatta gradus o'lchovini bilasizlar biz bu yerda bir esga olib o'tamiz ikkinchisi burchakning radian o'lchovi va va nihoyat gradus va radian o'lchovlar orasidagi munosabatni ko'rib chiqamiz bir gradusli burchakni aniqlash uchun bir aylana olamiz mana chizmada aylanani ko'rib turibsiz aylana ustida uch yuz oltmishta nuqta olamiz aylanani teng kichik joylarga ajratuvchi uch yuz oltmishta nuqta olamiz mana nuqtalar olingan biz nuqtalarni kattalashtirib ko'rsatamiz kattalashtirib aylanani kattalashtiryapmiz ana nuqtalar yashil rangda aylana esa qizil rangda ko'rsatilgan ko'rib turibsiz kichik joylarga ajratilgan har ikkita qo'shni nuqtalar orasidagi yoyni ko'rib turibsiz aylana radiusi ko'k rangda ko'rsatilgan nuqtalar yashil rangda aylana esa qizil ten rangda teng kichik joylarga ajratilgan uch yuz oltmishta teng kichik joylarga ajratilgan aylananibiz 360 dagi kichik yo'llarga ajratib chiqdik. Mana ko'rib turibsiz. 360 dagi kichik yo'llarga ajratilgan endi bitta kichik yo'yni olamiz. Mana kichik yo'yni oldik. Unga mos keluvchi markaziy burchak 1 gradusli burchak deyiladi. Mana siz chizmada 1 gradusli burchakni ko'rib turibsiz. Demak, markaziy burchak, ya'ni uchin markazda bo'lgan burchak. Bitta yo'yga tirab turibdi, bitta kichik yo'yga tirab turibdi. Shu 1 gradusli burchak bo'ladi. agar ikkita yoyga tiralgan bo'lsa mana ko'rib turibsiz ikki gradusli burchak bo'ladi uchta yoyga uchta kichik yoyga tiralgan bo'lsa uch gradusli burchak yani, bu va hokazo shu yo'l bilan biz ixtiyoriy gradusli burchaklarni yani, hosil qilishimiz mumkin mana to'rt gradusli burchak besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n va hokazo endi burchaklar o'n gradusdan ortib borsin mana yani, bu yerda o'n gradusli burchakni ko'rib turibsiz yigirma burchaklar o'n gradusdan ortib boryapti o'ttiz gradus qirq ellik oltmish yetmish sakson to'qson gradus to'qson gradus. gradus bu juda ham juda ham ko'p uchraydigan burchaklardan bir yuz sakson gradusli burchak Bana bu yarma elanı şüpracı bir ortada, bir yerde yarma elanı şüpracı giden körü körü yaparsız. Yarma elanı 270 derece. hayat 360 gradus. Bana 360 derecesinde Bu tola elanı şüpracı değiller Yani. to'la aylanishdan hosil bo'lyapti endi bir bir radian bir radianli burchakka ta'rif beramiz bir radianli burchak nima o'zi buning uchun biz radiusi birga teng bo'lgan aylana mana aylanani ko'rib turibsiz radiusi birga teng aylana markazidan gorizontal to'g'ri chiziq o'tkazamiz mana to'g'ri chiziq o'tkazilgan aylana va to'g'ri chiziqlar kesishgan nuqtasi p bo'lsin p nuqtadan boshlab uzunligi birga teng bo'lgan kesma olamiz mana yani kesma yashil rangda ko'rsatilgan biz shu kesmani aylanaga p nuqtadan boshlab o'raymiz an yani o'ralyapti una yoyni uzunligi birga teng bo'ladi chunki kesmani uzunligi birga teng yoyni uzunligi ham birga teng yani bo'ladi endi mana bu yerda markaziy burchakni ko'ramiz shu uzunligi birga teng bo'lgan yoyga taralgan markaziy burchakni ko'ramiz shu burchak bir radianli burchak deyiladi shunday qilib bir radianli burchak nima ekan uh, uzunligi birga teng bo'lgan kesmani olamiz uni aylanaga o'raymiz shu uh, yoyga mos kelgan markaziy burchak bir radianli burchak bo'ladi va eslab qoling aylana radiusi ham birga teng yoy uzunligi ham birga teng shunda markaziy burchak bir radianli burchak bo'ladi endi agar shu yerdan p nuqtadan boshlab uzunligi pi taqsim oltiga teng bo'lgan burchakni oladigan bo'lsak u holda uzunligi pi taqsim oltiga teng bo'lgan kesmani olsak va uni aylanaga o'rasak hosil bo'lgan markaziy burchak pi taqsim olti radialli burchak bo'ladi endi mana bu yerda pi taqsim to'rt radialli burchakni ko'rib turibsiz uni hosil qilish uchun uzunligi pi taqsim to'rtga teng bo'lgan kesmani oldik uni aylanaga o'radik aylanaga o'ralyapti aylana yoyini uzunligi pi taqsim to'rtga teng unga tiralgan markaziy burchak pi taqsim to'rt radianli burchak bo'ladi mana yana qaytadan bir radianli burchakni ko'rib turibsiz uzunligi birga teng bo'lgan kesmani aylanaga o'radik uzunligi birga teng bo'lgan yoy hosil qildik unga mos keluvchi markaziy burchak bir radianli burchak bo'ladi keyingisi pi taqsim uchga teng bo'lgan burchak uzunligi pi taqsim uchga teng bo'lgan kesma olamiz uni aylanaga o'raymiz shu yoyga mos kelgan uzunligi pi taqsim uchga teng bo'lgan yoy hosil qildik shu yoyga mos keluvchi markaziy burchak pi taqsim uch radianli burchak bo'ladi keyingisi pi taqsim ikki radianli burchakni hosil qilish uchun mana uzunligi pi taqsim ga teng bo'lgan kesmani olamiz uni aylanaga o'raymiz a nuqtadan boshlab uzunligi pi taqsim ga teng bo'lgan yoyni hosil qildik unga mos keluvchi markaziy burchak pi taqsim ikki burchak bo'ladi Ya'ni 2 radianli burchak xuddi shu yo'l bilan biz 2 radianli burchakni hosil qilishimiz mumkin uzunligi 2 ga teng bo'lgan kesmani olamiz aylanaga o'raymiz natijada uzunligi ikkiga teng bo'lgan yoyni hosil qilamiz unga mos keluvchi markaziy burchak ikki radianli burchak bo'ladi endi ikki pi taqsim uch mana yani ko'rib turibsiz xuddi shu yo'l bilan ikki pi taqsim uchga teng bo'lgan burchakni hosil qildik keyingisi mana uch radianli burchakni ko'rib turibsiz buning uchun biz kichiklashtiramiz <laughs> uzunligi uchga teng bo'lgan kesmani aylanaga o'raymiz pa nuqtadan boshlab uzunligi uchga teng bo'lgan yoyga mos keluvchi markaziy burchak uch radianli burchak bo'ladi va va nihoyat yana pi ga teng bo'lgan burchakni ko'ramiz buning uchun uzunligi pi ga teng bo'lgan kesmani olamiz p nuqtadan boshlab uni aylanaga o'raymiz mana aylanaga o'ralyapti unga mos keluvchi markaziy burchak pi radianli burchak bo'ladi e'tibor bering bu yerda pi yarim aylanish burchagi bo'ladi yarim aylanish burchagi chunki yarim aylanishdan hosil bo'lyapti